Assalomu alaykum do'stlar. UzGaming HD kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan Need for Speed The Run o'yinini birgalikda o'ynashda davom etamiz. Demak, do'stlar, o'tgan safargi video roligimizda qolgan joydan davom etamiz. Agar o'tgan video roligimizni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta ko'ring. Mana tepada chiqadi. Chunki bu videorolikka tushunmay qolishingiz mumkin. Demak, 8 ta mashinani quvib o'tishimiz kerak. Uchtasi quvib o'tildi. Biroz boshqaruvni yo'qotdik, lekin zarari yo'q. Yetib olsak bo'ladi. Yo'llar ham juda oddiy emas. Burilishlar juda ko'p. Demak, tunnel. 6 ta mashinani quvib o'tganmiz, yana 2 mana shu 2 tani quvib o'tish kerak. Demak, finish. 8 tani quvib o'tdik. Bruzi 87-chi o'ran. Продолжить зеран. Davom etamiz. Нам нужно выиграть время. Belgilangan vaqt ichida marraga yetib borishimiz kerak. Yana shunday topshiriq berildi. Yaxshi. Yo'llar biroz murakkab. Oh, sal qoldi. To'xtab ham qoldik.
Bu yerlarni birinchi marta o'ynashim, do'stlar. Men sizlar bilan birgalikda o'ynayapman. Menga biroz oson bo'lmayapti. Vaqtni qarang, vaqtni. 2 soniya ichida ulgurdim. Bundan ham yomoni bo'lishi mumkin edi. Judayam ajoyib. Judayam oson bo'ldi demagan bo'lardim buni hozir. Yo'llarni ko'rdingiz, judayam qiynab tashladi. Birinchi marta o'ynayotganim uchun. Buni ko'p o'ynaganlar bo'lsa, ularga uncha qiyin bo'lmasa kerak. Bunday topshiriqlarni bajarish. Demak, davom etamiz. Bu safar 6-ta mashinani quvib o'tishimiz kerak. Zapravka. Demak, shu yoqilg'i quyish shoxobchalariga kirsak, bu yerda mashinalarni almashtirish mumkin ekan. Hozir kira olmay qoldim. Men kirib ko'rsataman. Keyingisiga kelib qolsak, mashinani almashtirib olish mumkin. Shunday deb aytildi. Formizni bosaman deb nitroni bosib yubordim. Battar ahvolga keldik shuning oqibatida. Lekin o'rtasi o'tib keta olmadi, chunki ular ham sekinlashdi menimcha mana shunday keskin burilishlar bo'ldi-da.
Demak, bu poygada ham yana 6 ta raqiblarni quvib o'tishimiz kerak. Va mana bu ajoyib mashinani bizga ko'rsatishdi. Bizga raqib albatta. Hammasini quvib o'tdik. Endi marra qachon chiqadi? Nihoyat. Demak, jang qilamiz ekan. Bizni pachog'imizni chiqarishibdi-ku. Juda yomon bu. Bittasini yutdik. İkkita qoldi.
Endi bitta qoldi. Va nihoyat do'stlar. Yutdik. Bu umuman oson bo'lgani yo'q, to'g'risi. Juda ham xursandman bundan. Demak, davom etamiz. Demak, ikkinchi etap bajarildi, ya'ni ikkinchi qadam. Demak, do'stlar, bugungi video roligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga ushbu o'yin haqidagi video roliklarimiz yoqayotgan bo'lsa, albatta like bosing va izohlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Albatta men sizning kommentariyingizni o'qiyman va javob qaytaraman. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga albatta a'zo bo'ling. Ishonavering. Biz bilan aslo zerikmaysiz. Ko'rishguncha do'stlar. Sizlar bilan UZB Gaming HD kanali bo'ldi. Sog' salomat bo'ling.